Bizga endi sog'inchlar emas. Armon hamroh yo'llarimizga bizga tutgani quvonchlar emas. Dardni berdi qo'llarimizga. Endi hatto olisdan bir bor boqa olmaymiz ko'zlarimizga. Endi qayta takror va takror zor bo'lamiz so'zlarimizga. Gar eslasam to'kaman ko'z yosh, xotiralar azob berganda. Siz chi qanday qilasiz bardosh yuragingiz notinch urganda. Yo'llarimni kutmoq istaysiz, qo'llarimni tutmoq istaysiz. Men ham yonib ketyapman netay. Axir qanday yashayinsiz? Yana bir bor bo'lganda fursat armonlarga taslim bo'lmasdik. Sevgimizni avaylab faqat o'zgalarga berib qo'ymasdik. Nahot ayirganlar bo'ldilar baxtli, ko'ngillar esa yig'laydi dardli. Vaqtni boylikka alishganlar qancha, baxting qani ey toji taxtli. Baxtimizni ko'rolmasmi otalar, tinchligimiz izlamasmi onalar? Baxt degani dard emasmi bizlarga? Ayting bu hol ne deb atalar? Izlamay baxtni boylikdan hamon, ayriliq bilmaysiz qanchalar yomon. Baxt aslida sevmoq degani, sevgini esa asrangiz omon. Endi tunlar o'rtanib bedor, tushlarimda sizni ko'rarman behalovat, jonim bir bemor xayollardan sizni so'r